men ham borman, bilmaydi hech kim. Borligimdan bermayman darak. Bugun seni yana esladim. Meni hali eslasan kerak. Kuch qolmadi yashashga menda. Zo'roqladim seni jonsarak. Hech kim menday sevolmaganda meni hali eslasan kerak. Uchrashtirmas yo'llar ehtimol. Balki qilar shu yo'llar halak. Lekin bir kun kelmasdan malol meni hali eslasan kerak. Nima bo'pti? Kelmasay ham duch. Topisharlar bir kuni yurak. Qolmaganda yashashingga kuch. Meni hali eslasan kerak. Men ham borman. Meni eslab qo'y. Borligimdan bermayman darak. Men xayolman. Bor yo'g'im o'y. Meni hali eslasang kerak.